Aktrisa va dizayner Shahzoda Muhammedova o'zining Dubaydan olgan yangi uyini ko'rsatdi. Turmush o'rtog'i Marat Xayrullayevich bu yangi uyini shaxsan o'zi ta'mirlagan videosini ham joylagan. Ammo ijtimoiy tarmoqlarda Shahzoda Muhammedova va Marat Xayrullayevich O'zbekistondan Dubayga butunlay bosh olib ketdi degan videolar ham tarqalgan. Ammo bundan avval Shahzoda Muhammedovaning shaxsan o'zi Dubayga ko'p sayohatimiz tufayli Dubaydan ham bitta qo'shimcha uy oldik deb aytgan edi. Ular endi ish faoliyati va yashash joyi ham O'zbekistonda va ham Dubayda bo'ladi. Hozir mana bu joyda ham qanaqadir dizayn proyekt bo'lar ekan. Buni turmush o'rtog'im o'zlari o'z qo'llari bilan qilyaptilar. Mana bu joydagi va bundagi mana bu polni ham o'zlari qildilar hammasini. Nimaga o'z qilasiz? Shoshib qolmaysizmi? Desam, men dam olaman shu ishlarni qilib dedilar. O'zlari yaxshi ko'rgan hobbilari uy qurishi, uy yechlarini remont qilishi, qanaqadir bir yengillik qilishni yaxshi ko'radigan odam. Buni bilmadim nimaga o'geldi. Menimcha, ili balkonga, ili buyoqqa. Menimcha bu zalga bo'lmasa kerak, chunki qanaqadir letniyroq divanchik ekan. Buni ko'pincha bunaqa teksturali divanchiklarni hovliga, plyajni joylarga qo'yishadi, ili terrasalarga. Menimcha balkonga o'geldi. Bu yerda yana o'zgarishlar bo'ladi. Mana bu joyda gilamlar bo'ladi, mana kartinkalarni osish boshlaganlar. Hali protsess davom etyapti. Bu yerda qanaqadir yana dizaynlar bo'ladi dedilar. Shunaqa. Bu yerda detski, bu yerda o'sha aytganimdek mehmonlar kelganda dam oladigan xona, 2 kishilik. Bu yerda kiriladigan xona. Sushulkala turadi. Detsklad. Bardak hozir bilmayman bu qanaqadir xona ili garderobni qilamizmi ichkarida ham sanuzel bor ya'ni dush bor har bitta xonada mayli buni ko'rsating hali bitmagan edi shunga ko'rsatmayapman bu xonada ham dush hamma narsasi bor i bu xonada ham bor mehmonxona xonasi i bu yerda spalniya hozir lalichka uxlayapti bu yerni keyin ko'rsataman ajoyib bo'lgan Tasavvur qilinglar, mahallalarda qo'shnilaringiz cho'milib yuraversa. O'zbekiston shunaqa bo'lsa, menimcha hamma durbin ko'tarib tomosha qiladi. A bu yerda bo'lsa, hech kim bilan ishi yo'q. Umuman. Ora-chorada men o'zbekligimni tortib chiqib tomosha qilib qo'yaman. Naqish vaqt ekan. A tak, hech kim qaramaydi menga. Hech kim qaramaydi. Maza qilib, hamma o'zi uchun o'zi yashaydi. G'aybat yo'q, muhokama yo'q. Yana bu yerda mana kim xolasa ikkita kuchugini sudrab prokurorga chiqadi, kim xolasa ikkita bolalarini ko'tarib prokurorga chiqadi. Qo'shnilarimiz ham amerikanets, anglichanets, hammasi har xil millat egalari. Koreysi ham ko'rib qoldim kecha, bolalari bilan prokurorga chiqqan ekan. Narsa ham katta qiz bo'lib ketibdi. Bu Milana xonasimi? Voy. Hamma divanlarni shilib o'ziga divanchik qilyapti. Nima sana xoning bor-ku, o'zingni pink xonasi bor-ku Milananing. Yomonim tur. Bu yoqdimi senga? Hala sho'r. Jonim mana. So cute. Milana so cute. So sweet, yeah? Sweet girl. Karina Blanka'nın kol bulan, kol bulan hastalığı. Birçok bulan, bunu şimdi de çekmiş kalan.
oson bo'ladi. Faqatda ichida qotib qolmaydi. Qo'lda o'ylasa, bilasizmi? Qotib-qotib toshdi. Faqat pishgandan keyin erimini qolishi mumkin. Suyunu yüreğe limonu tomat. Tomatça. Piyaz bilen koyuyor. Çok teşekkür ederim.
hammaga xayrli kun. Mana bizani balkonchikimiz chiroyli bo'ladi bundan bunga. Mana qa dekorativ gullar o'rnatdik. I gazonga o'xshagan gilam. Chiroyli bo'pti o'rtali. O'zimga shunaqa yoqib ketyapti, asar gulchi ekan. Bularni hammasini olib tashlaysiz. Bu yerni tozalash kerak. Shunaqa. Endi bu yoqqa stol suv qo'yib, bemalol ovqatlanib o'tirsa bo'ladigan joy bo'ldi. Turalikda qolamiz, o'shanda uncha qo'yib, ay, bas qo'yma.